Assalomu alaykum, Garant mebel obunachilari. Ko'rib turgan mebellaringiz Samarqand viloyati Jomboy tumaniga o'rnatib oldik. 3 этажный mebel. Bir pagana metrini 4 200 000 so'mdan yasaganmiz. 4 200 000 so'm ichida nima-nimalar qo'shib beramiz? Bir qatorda aytib o'tsam sizga. Pichoq набор lari bizdan bonus sifatida mana kaloriya oynalari bor. Смеситель, rakvina ham bizdan qo'shib beriladi. Hamda bonuslarimiz bor. Hamda сушилка larimiz ham biz tomonidan bonus qilib beriladi. Mebelga bitta o'zlaringiz baho berib qo'yasizlar. 3 этаж mebel so'raganlar uchun bu alohida. Agar kimga shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, raqamlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bundan ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.